Payti 3 oy dori ichib yursam ham og'riqlar qolmagan, og'riqlar qolmadi. Лечение olsam ham qolmagandi. Qanaqadir holatda bo'lsangiz, og'riq qoladi. Bunda og'riq hech qanaqa holatda qolmagan. Oyog'imni yig'sam ham, yotsam ham, yursam ham bir xil og'riq. Kechalari bilan uxlolmay ingrab chiqardimda. A qo'lim ishlamayapti, mani qo'llarim anaqa bo'lib ketganda, anaqa bo'g'imlari ishlab, artroz bo'lib ketgan. Bu kasal bilan meditsinada ikkinchi gruppa nogironligi berilar ekan. Manga ortoped borganimda, уже operatsiyalik kasalsizu, lekin ana лечение qilib ko'raylik, davolab ko'raylik deganlar. Yozgan лечения lari manga ta'sir qilmagan, chunki rosa yaxshi yozganlar. Man o'zim ham medik bo'lganim uchun tushunganman, bu dorilar bilan yurib ketsam kerak deb o'ylaganman, lekin manga umuman ta'sir qilmagan, наоборот, orqaga ketaverganman. Katta o'g'lim bilan o'ynardikda oldin, kichkinaligida o'ynardik. Keyin kasal bo'lganimdan keyin bir qadam yurolmasdan, to'g'risi, turgan joyimdan bundoq burilolmasdimda, robotga o'xshab zo'rg'a qadam qo'yardim. "Oyijon, qachon birga o'ynaymiz, qachon qo'lamachoq o'ynaymiz?" deb deyverardi, yig'layverardim. Voy Xudoyim, man endi bolam bilan o'ynolmasmikinman? "Xudo xohlasa, o'g'lim, o'ynaymiz, xudo xohlasa, o'ynaymiz, hozir ozgina mazam yo'qda ozgina, voy, qachon tuzalasiz?" deyverardi. Telegramdan ko'rib, Ferza opa bilan 3 oycha gaplashib yurganman, maslahatlarni so'raganman. Oxiri keyin 3 oydan keyin borganman. Og'riq, mani asosiy muammom og'riq, harakatsiz bo'lib qolgandim. Borganman, keyin birinchi kundan dorilarni ichganman. Birinchi kundan уже og'riqlar qolib, bolam kasha ichardi barobar 5-6 oy, butilkasini ocholmasdim qo'llarim ishlamaganidan. Turib yurib, divandan shunday turib, ikki qadam yurib, bolamni ololmasdim, yiqilsa ham borib ko'tarib ololmasdim. A qo'lim ishlamayapti, mani qo'llarim anaqa bo'lib ketganda, anaqa bo'g'imlari ishlab, artroz bo'lib ketgan. Kasal bo'lganimdan keyin bir qadam yurolmasdan, to'g'risi, turgan joyimdan bundoq burilolmasdimda, robotga o'xshab zo'rg'a qadam qo'yardim. Xuddi o'zimni tirik o'likdek his qilardim, faqat nafas olyapti, уже hech narsani qilolmaydigan jasaddek tuyulardida manga. Shu bitta ichganimda og'riq qolgan, birinchi kuni og'riq qolgan. Обед dan keyin olib kelganmiz, обед dan keyin kechqurun ichib, ertalab tursam og'riq yo'qda. Bu xursandchilikdanda o'zi.